O'z Next TV. Bu siz izlagan kanal. Mullalar haqida, domlalar haqida anekdotlar chiqadi, bilyapsizlarmi? To'g'ri. To'g'ri, men hamma tillo deyolmayman. Hamma sohada, mana shu yerda o'tiribsiz, savdogar o'tiribsiz, ishtisvarchi o'tiribsiz, duradgor o'tiribsiz, mol purish o'tiribsiz. Unutmang, hamma sohada bor tirraq, turmak bor. Bugun men yomonmanmi? Meni adresim, otim, familiyam, uchitvamgacha aytib keyin gapiring. Mashi domla shunaqa deb gapiring. Domlalar demang. Bitta men yomon domlanidi, qolgan domlalarga gap yig'izmaysiz. Ehtiyot bo'ling domlalar haqida. Olimlarni go'shi zaharul o'ldirib qo'yadi siz olmang. Qaysi ma'noda? U bilasizmi, olim xudoni do'sti degani bu. Bugun bitta shaytonga o'xshagan olimchisi, nimaga biz hamma olimni so'kishimiz kerak? Bugun mana duradgor bo'lsangiz, siz bitta duradgor mana aldab ketdi. Hamma duradgorlar o'zi xushuna xoramxo'r bo'ladi desam nima bo'ladi? To'g'ri keladimi shu? Ayting, to'g'ri keladimi shu? Bitta suvaqchi suvab ketdi, hamma o'ldi, rasosini chiqarib. Suvaqchilar o'zi shunaqa bir xudodan qo'rqmaydigan bo'ladi desam, halol xudodan qo'rqadigan suvaqchi dili ranjimaydimi shuni? Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. O'sha qo'shtirnoq ichidagi, o'ziga o'zi baho berib, to'ri talab bo'lgan va o'qigan Qur'onini, o'qigan ilmini biznes qilib olganlarni deb, bu yerda O'zbekistonimizda samimiy xudo uchun xizmat qilayotgan ahli ilmlarga qora dog' yetkizmang. O'shnaqangi guruhlarda anekdot tarqatayotgan rasvo sanlar, hali xudoning oldida jazoingni olasan, lekin ungacha ham sal tilingni tiyib ol.